Men senga aytdim, ichkilikmi faqat ichiylik dedim. Aralashtirding meni. Kimligimni ham eslolmayapman. Vallahi ben hozir o'tmoqga qusoraman. Ha, faqat mashinaga emas. Azrashni ko'tara olmas ekan-ku. Mashinaga chiqdi, o'chdi. O'chdimi mashina? Aziz o'chdi. Vallahi toza havoga tushib gaplashib turaylik. Ha, xo'p. Jahorizorni shundoq uchta barzanga chiqib keldi. Tap etib Asqar akamni ko'tarib ketsa bo'ladimi? Ah! Qanaqa ko'tarib ketadi, oldingda turibman u. Vechni aldiysan. Yo'q, adashdim, adashdim. Dilshodni ko'tarib ketdi. Dilshodmi? Ha, Dilshod ko'tarib ketdi. Ah! Dilshod Rossiyaga ketganiga 5 yil bo'lyapti. Ishonmalaring, hamma gapi yolg'on buni. Qo'chqor desa. Kim edi? Qo'chqor aka. Kim edi ya? Eshitdingmi? Sen 4-sinfda kambag'al degansan. Otib qoldingmi? Men boshqa maktabda o'qiganman-u. Mana sindoshing. Sen aytgansan. Men sen hech qachon kambag'al demaganman. Nima degansan? Gadoy bish deganman. Hayotni qara. Hozir men boyman. Sen kambag'alsan. Adammi? 1 million dollari bor. Ey, butun umr ishlasanglar ham uncha pul topa olmaysizlar. Endi ochdim. Hadi. Urushamiz. Urishsak urishaveramiz. Tez bosib, to'xta, tez bosib. Aka. Nima shahardan chiqib ketdik? Qayerga ketyapmiz o'zi? Ha, bir havo almashtirib kelamiz-da. Mani o'rtog'im yutdi, chempion. Kamarni olib kelinglar. Turg'az takasi urishamiz. Bor. Og'ayni tur urushmay og'a. Duxingni bermang unaqa. Boshingni ko'tari. Turmayapti-ku. Boshini yorib qo'yibsan. Nima yoriladi? O'zing kel o'rtoq. Qo'rqitma. Suv Suv yo'q, aroq quyamiz. Ey, isrof qilma. Suv yo'qmi? Suv qayerdan olib kelaman, jinniroqmisan, yo'q-ku. Topgan vaqtingni qara. Ey, turaqa, odam qo'rqitma unaqa. To'g'ri gap gapirsang ham ishonmaydi bular. Dalada begonalarmi? Nafas olmayapti. O'ldirib qo'yding. Endi ketasan. Nimaga men ketaman? Sen ham men bilan ketasan. Qayerga ketaman? Qamoqga. Nimaga men ketaman? Sen bizani ichirding-ku. Og'zingdan quydimmi? Ha, quyding. Men bilan qamalasan, qamalasan, qamalasan. Muncha qorong'i bo'ldilar. To'sh aylanamiz ozgina. Qayerda aylanasiz? Hech narsa ko'rinmayapti-yu. O'zi menga shu kerak-yu. Nima deysiz? Cho'qa aylanamiz. Bitta yo'li bor. Buni sho'tga ko'mib ketamiz. Qanaqa o'rtog'imiz-ku. Ikkalamiz qamalib ketishimizni xohlaysanmi? Xullas, Sanjar biza bilan bo'lmadi. Bugun Sanjarni ko'rdingmi? Mana yotibdi-ku. Oy, ko'rmadim deb ayt. Kimni? Sanjarni. Qani? Mana. Anta chayla bor ekan. Ketmonni lapatga olib kel. Mani holim yo'q, Sanjar chiqib kelsa. Farqi yo'q. Oy, bor chiqib kel. Qo'lingni ber, o'tkazib qo'yaman. Qayerga ketyapmiz o'zi? Anta chiroyli joy bor, ko'rsataman. Qoching o'zim o'taman. Ishla. Kichkina qilib qo'yibmiz, yo'q. Jinnimi, sen bo'lsa ikkita Sanjar sig'adi. Yana Sanjar bormi? Uf, Sanjarni ko'rdingmi? Ishla. Voy. Tursun aka, adashib qolding menimcha. Ne adashib qolasan? Manzarani qaragan chiroyliligini. Chiroyli, qop-qorong'i, jinnimisiz shaharga qaytamiz. To'xta, qaq ketasan. Siqil. Sen hayvonni endi bildim maqsadingni. Man sen o'ylagan qizlardan emasman. Ne o'zing olasan, turshi? Shu yoqqacha kelding-ku. Ochkiyim qani, qaq ketib qoldim o'zi. Sanlar odam podanmas ekansanlar. Tirikmi bu, o'likmi deb xabar turish kerak og'ayni sizdan. Zo'r o'zimki o. San ham bor eding-a? Nima qilib o'tdi ko'rasizlar? Qishloqqa suv chiqarib beramiz. Suv? Sanlar kayf ko'tarolmayapsanlar-yu, giroy bo'lmalar, e? Undan ko'ra uyingni suv pul to'lab qo'y. Ana bunaqa yozibdi. Sanjar, tirik. Turmaydi u. Tir, zaxlab qoladi. Nima turmaydi? Ay. Ay. O'ziga keldi. Voy dedi. O'y demadimi? Birinchi o'y dedi, keyin voy dedi. Voy. Sanlar rosa qotib qolsanlar-yu. Og'zim doshatolma. Ay. Ne turmayapti ham? Maraz. O alkash, bizni xursand bo'lib ketibmiz, tirilibdimi deb. Nima o'zi o'lganmidi? Mamin bilan Sanjar urushib, bosh yorilib o'ldi. Sanjarni bugun ko'rmadik-ku. O'chir ovozingni. Jinni o'qib qolsanlar. Bansiga olib borish kerak uni. Nafas olmayapti, o'lib bo'lgan. Unda ota-onasiga aytish kerak. O tupoy uchalamiz ham ketamiz. Men aytaman. Men aloqam yo'q. Men uxlab o'tirdim. Aytaman. To'xta, kimga aytasan? Ay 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 ay. Men magar qaysi yo'ldan keluvdim? Ochkini ham yo'qotib qo'ydim buning ustiga. Hech nima ko'rinmayapti. Bilosi. Qatlaga kelib qoldim o'zi. Amallab katta ko'chagacha chiqib olsam bo'ldim. Ey, руки, отпусти. Закрой рот. Qara, agar kimdir hitlab qolsa, men bu yerda bo'lmaganman. Sanlarni tanimayman. Og'ayni men sizni tanimayman, qo'yib yuboring. O'chir ovozingni. Hech kim bilmaydi. Sanjarni tashiymiz, yopib yuboramiz. Sanjar tushyapti pastga. Kayf taqyapti hali. Birovni qabrini ochib qo'yamiz. Ana endi aniq sanlarni tanimayman men. Jittir. Nima qilamiz endi? Tez yopib borish kerak ustini. Tayyor. Sanjarni olib kelaylik. Nima bor edi alda hammani qo'chqor. Ana endi aytsam hech kim ishonmayapti. Ana endi katta ishkal bo'lyapti. Mana itam ishonmayapti. Voy, odam, yordam bering. Alo, alo. Aytsanlar yo'q. 1 2 Qo'chqor! Toming joyidami? Yoningda o'tiribman-u. O'zingni bos. O'zingni bos. Nima bo'ldi ekan? Gapir. Ana endi arvoh ko'rdim. Voy bila. Qayerdan topasan shunaqa loplarni, ha? Qo'chqor, ko'zimga ko'rinma. Hozir miltig'imni olib chiqib otib tashlayman lekin. Bir marta men bilan yuring. Mana mana miltig'im. Bo'ldi, bo'ldi. O'lik tirildi. Akalar yaxshimisizlar? Arvoh, arvoh! Ishtonim ho'llab qo'ydi deb. Men ham qo'rqib ketdim. Qo'rqmang aka. Hop. Nima bo'lyapti? Nima qilyapsizlar? Tashlab ketmanglar hali. Nima qo'yapsizlar? Qayerga ketib qoldinglar? Bu yerda nimalar bo'lyapti o'zi? Nimalar bo'lyapti? Kimdir tushuntirib bersa. Shotursun aka? Bonu? Sanmisan? Ha, qatlaga tashlab ketdingiz. Yo'l topolmay qiynalib ketdim. Meni ham ko'mmoqchi bo'ldi. Mana bu ifloslar. Romeo bilan Juliettani ruhini bezovta qilib qo'yding. Shaharga ketinglar, uyimga olib borib tashlang. Xo'p, keldim, gel. Voy! Ana endi o'lding. Bir marta menga ishoning, men bilan yuring. Ana yerda xayolga sig'magan ishlar bo'lib ketyapti. Aniqmi? Aniq. Agar oldi o'tgan bo'lsa. Bo'ldi. Boshqa ichirmayman. Boshqa ichmayman. O'lgim kelyapti. Ketdim. Balam, yur ketaylik. Ana ular ketibdi. Kechirdi menimcha. Tavbamga tayyordim, boshqa ichmayman. Sanjar qani? Bugun biza bilan emas edi-yu. U joyida-yu. O'zi masjidamidi? Masjidda uchib ketdimi? Mahmudku. Ha, shu yotibdi-ku. Sanjar! Tur, endi ikkinchi raund boshlanadi. Sanjar o'rtoq tirikmisan? Sanjar? Tur, xomishamiz. Sanjar! Sanjar! O'zingni bos, o'zingni bos. Yiqilib turganimga yutqizdi deb o'ylaysanmi? Bo'ldi, sen yutding. Sen yutding, yutding. Yutding. Ketamiz, ketamiz, ha? Mahmud nimaga olangan? Bo'ldi, bo'ldi, o'zimiz ko'mib qo'yamiz. Mashina ichi qursa. Bo'lib, bo'lib, qo'yib ketamiz. Tezroq. Qani? Yuring. Mana hozir bitta-bitta otaman. Qani? Asqar aka hozir mashina uchtasi arvohlar.